Yar barchaga assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli jigarlari. Andijon mashina bozorida bugun vabshi bo'lacak bozor bo'ldi. Narxlar tushib ketdi konkretni. Avvalambor birinchi o'rinda bozorda qolib yo'g'urtalar, kimdir arzon, kimdir qimmat olyapti. Lekin bu safar sizlarga 1,5 ming puli borga 2 yilga variantga topib qo'ydim. Undan tashqari 2700 dollarga Nexia 1 topib qo'ydim akalar. 3600 dollarga Nexia 2 ni topib qo'ydim. Videoni oxirigacha ko'ringlar, sababi aynan sizlar uchun tortishib, talashib 1000 dollar, 1200 dollar, 800 dollar kamini so'rab savdo qilganman. Shunda borganimda videoga olishimdan oldin, aka, arzonroq qilib bersangiz, manaqa kamga deb, xo'p desiz, kelgan olaman. Bo'lmasa videoga olmayman, mashina ko'p deb sira aytdim. Shuni hisobiga bittadan like gumbillatib qo'yinglar akalar, kanalga obuna bo'yinglar, 100 mingta bo'lishimizga juda ham oz qoldi. Xudolasa yaxshi kunlarda xizmatingizda bo'ling. Bundan olgan videolarni kech chiqardim, hamda tagid ma'lumotlarini yozmasdan chiqardim, bir pasi negativchilar ko'payib ketdi. Akalar, xudolasa uyda to'y boshlab qo'yganmiz, shuni hisobiga vaqt bo'lmadi. Xudolasa mana to'ylarni ham o'tkazib olyapmiz. Konkretni bundan buyog'iga gazini bosamiz. Yaxshi kunlarda xizmatingizda bo'ling, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Rahmat hamaga. Biz Sof savdo internet magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizning har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatdagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Akalar, bismillahirrohmanirrohim. Ko'ringlarchi, Nexia 2 dan boshladik. 2009-yil ishlab chiqarilgan polni kraska avtomashina sariqdan qaytgan ekan deya. Ko'rayapsizlar holatini. Oldora qanaqa aka? Oldora umuman o'zgargan. Umuman o'zgargan. Javob: faqat sariqqa bo'yalgan, sariqdan qoraga yana olib o'tilgan. Bo'laveradi qani. Orqasini qo'shlab qo'yibsiz. Oldi. Ichki holat linonim qilingan akalar, chim tashalgan. Afshivka ko'tarib tushirgich upravleniye butamon ko'rinish. Qayerdagi mashina aka? Mashina shu yerdagi. Dokument qanaqa bitadi? Dokumenti. Кожаный бар, магнитофон, торпедовский кысмы, орқа томон сиденье, потолок сымаган ҳолати яхши акалар. Худо холаса укам чиройли қилиб бераман деяпти. Автомашинанинг орқа томонидан ko'rinishlari. Mana sizlarga chiqib tushish joylari aka va bu tomon holat ko'rinishlari. Ichki holat parokkida orqa tomon va kalpaklari yaxshi. Xo'p, aka texnik holat qanaqa? Motor rasxod, hadavoy, korobka. Akalar, ko'ringlarchi, Andijon mashina bozoridan ko'rsatayotgan e'tiborlar uchun rangi qop-qora Nexia 2 dan yurish turishi ukam deyapti. Hamma yoqqa javob, xudo xohlasa chiroyli qilib beraman pulini deyapti akamiz. Qani, motor holatlarini ko'raylik akalar. Usitiri qanaqa aka, o'zinikimi? Usitiri. Bu tomoni, bu tomoni ko'rish. Motor holatlari gazlarida, padramlarida ko'rinadi. Xudo xohlasa Arma Plus. Motorlarda, hadavoylarda tiqirgan ovoz yo'q aka. O'zi ustiga ortib olgan, sizlarga orqa tomon spoilerlarning ko'rinishi. Qani, orqa tomondan ko'rinish holatlari, bu tomon ko'rinish choklari ko'rinasizlar aka. Va qani, pol qismining ko'rinish holatlari aka, zapas balon bormi aka? Yo'q aka. Bo'ldi. Gaz nechtali? 100 ta, 90 ta? 100 talik gaz baloni o'rtoqlar. Nech pul deyapsiz aka buni? 37 bergan odamga berib olamiz. 3700 bergan odamga shtiriga yengil sotilinadi o'rtoqlar. 30 bergan odamga chi? Yo'q, bilmadim. Variantini gaplashamizmi? Variantini gaplashamiz. Necha pul bo'lgan? Nechamasa bir 15-16 pul bo'lsa. 15-16. 10 pul bo'lsa aka chiroyli qilib, qolganini o'zvoraman xudo xolsa. Qisqa muddat kelganlar ko'pdi. 1,5 ming pul kerak, shuncha sotyapti. 1,5 ming pul kerak. Qolganini necha oyda o'z beradi? 6 oydami? Ya'ni 2 yilga beradi. Ya akalar, 1500 dollar puli borga qolganini 2 yilga ham beraman deyapti. Hozir ko'pchilik mana deyapti aka. 2-3 oyda uzoraman deyapti. 800 dollarlikmi, 1000 dollarlikmi Nexia top bering deyapti. Lekin labzga javob, ikkita o'g'lim Rossiyada oyma shunda jo'natadi. 2 oy uzoq, 3 oy uzoraman deyapti. Qashqadaryoga bir 800 dollar, 1000 dollar puli borga bermaylikmi? Bermaydi. Sirish shuncha sotgan chiqdi. Naqdchi, naqdchi. Yili necha ekan buni aka? 37 dan chi o'tib beraman. Nomeringiz aytib qo'ying. 90 aha 085 55 99 1500 dollarga akalar Nexia konkret oma. Bozoringiz bersin aka.
Stanlo svetdagilar 2013-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 ko'rilarchi holatini kraskasi probega qanaqa aka? 280 ming yurgan. Xo'p, kraskasichi? Det momi? Ya, kirilar. 10 kirilar almashgan o'rtoqlar ko'rasizlar holatini. Oldi orqa qanaqa aka? Usitib yechilgan ekan da bu tomoni. Mana ko'rilarchi holatini. Bu tomon ko'rinishlar, radiatorlar, motorlar, donsakalar, konditsioner, ko'rinish, podravniklarning ko'rinishi va bu holatlari. Bog'lasi ekan. Qayerdagi mashina? Dokumenti generalni beraveramizmi? Boshqa viloyat so'rasa ham? Boshqa viloyat so'rasa ham generalni beraveramiz. Balon qismining ko'rinishi, ichki holat paroklar, kalpaklar. Kam chiroyli qilib beraman deya. Mana sizlarga pavrotlarning ko'rinish holatlari. Linonim qilamiz, polik tashab qo'yibdi. Afshipka, ko'tarib yurguchi upravleniya, siyenchi xol, barkojini, magnitofon, tarpedamos qismi, orqa tomon sideniya, patolog qismlarining holati, xudo xohlasa, yaxshi akalar. Ko'rasizlar holatini xudo xohlasa. Avtomashina orqa tomondan ko'rinish akalar, ichki holat paroklilar va bu tomon pastki qismlar. Xo'p, qani? Xo'p, eshiklar cho'tki yopilyapti. 882. Ana bo'lmasa akalar, ko'rilarchi zapas balon, damkrat, kluch, pol qismlar. Benzin quyibsizlar-da, to'lka? Yo, gaz qo'yib olinganmi? Yo, benzin. Motor rasod, hali bo'y, korobkalar qanaqa ekan? Zo'rmi yurish turishiga javobmi? Javob. Aka, nech pul deyapsiz buni? Endi keldik, 7000 bor deyapsiz, ko'raylik, bozordan. 7000 kam bor deyapsiz, endi keldik, bozordagi holatga qarab bir maslahat qilaveramiz akalar. Hop, variant nima deb qo'y aka? Variant yo'q. Yo'q variant. Mashinaga almashtirsak bo'ladimi? Bankdan bo'la bersa-chi. O'zida meni yurgan mashina bu? Bo'l, yurish turishiga javob xudo xolasi. Qo'ni qo'shniga ko'rsatmadingizmi uyda? Ko'rsatdim. Ne shunga bermadingiz? Ko'raylik, dedi deydi endi. Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying aka. 97-833-3305. Akalar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasi ukam. Chiroyli qilib beraman deyapti. Mana holati o'ng tomon. O'rtoqlar bekarga o'ng tomonni ko'rsatmayapman. Sababi o'ng tomonda dvijeniya ko'p bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar, faqat naqd pulga gaplashamiz ukam deyapti egalaridan aka. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Hurmatli vatandoshlar, ko'ringlar, rangi oppoq Nexia 2 tumani faralari ham ja bo'lakchasidan ekan. Ko'ringlarchi, 10 dizmi yilini aka? 2010 dedingizmi? 2010-yil ishlab chiqarilgan kraskasi qanaqa? 20%. Oldi, orqa, kaltagi bormi yo'qmi? Do'g'lasa bu-da. Bo'ldi, usitalar radno o'ziniki. Yurgani qancha dedik? 260 ming. 260 ming yurgan. Qayerdagi mashina? Generalni beramizmi? Beramiz-da, do'g'lasa generalnidan muammo bo'lmaydi. O'rtoq ko'rasa holatini, usitalar o'zini radno 2010 Dons Descansioner. Otlar, patronatlarning ko'rinish holatlari ham yaxshi. Tomondan ko'rinishi, dukturlari va bu tomon ko'rinishi, patronatlari ham yaxshi degan holatda ko'rib o'zlar aloqaga chiqaverasizlar. Balon qismining ko'rinishi ichki holat, paroklilar, Bogo 007 kalpaklar aka. Xo'p, yaxshi. Bu tomon ko'rinishi, linonim qilingan, polik tashlangan, afshipka ko'tarib yurguchi upravleniya va bu holat ko'rinishi ham yaxshigina holatda. Bu tomon ko'rinishi, stoykalari ham chiroyli. Xo'p, siyenchi xol, kojini bar, magnitofon, tarpedamos qismi 260 ming ekan, 260 ming emas ekan akalar. Orqa tomon siyenchi, patolog qismining holati yaxshi ekan. Xo'p, salon prostoy aytib o'tganimdek. Orqa tomon, oldi tomon qoshlar o'rnatilgan akalar, signalda. Signalni olib qo'yibsizlar-u. Avtomashinalar orqa tomon ko'rinish akalar, polnisi mana sizlarga spoilerlari bilan. Avtomashina mana yonib turibdi. Ko'ryapsizlar. Ana orqa tomonda nima gap? Orqani ochaylik chokam. Ye, ochilibdi-yu. Akalar, gaz balon, zapas balon bor. Hop, kuluchlar balon kuluch va bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi. Choklarini ko'rib ko'rasizlar. Bu tomon ko'rinishlari ham yaxshi. Ko'ringlar chokam. Nech pul deyapsiz aka buni? 4500. 4500 kamini qilib beramiz. Variantga gaplashamizmi? Faqat naqdmi? Kraskasini qanaqa dedinglar buni? 20%. Almashgan meshi. Akalar, 4500 kamini qilib beramiz. Variantga gaplasha olmaymiz. Mashinaga almashtirsak-chi barter qilib. Spark, barter.
Parkga plus minusini gaplashgan holda holatiga qarab vatandoshlar barter qila beramiz. Shtirga bir bersanglar kerak bir 3.5-3600 lar atrofiga. Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. 95. Aha. 028. 65-69. Uyda qo'ning qo'shni yo bozordan haq qilmadim hali. Bo'ldi. Bozorlar bersin aka. Akalar 4500 kami bor deb telefon qilinglar, maslahat qilamiz deyapdi. Mana balonlar ham konkret. 2012-yil akalar, stalnoy svetda ko'ringlar avtomashinaning holatini. Kraskasi qanaqa aka buni? Parabegichi 279 000 yurgan avtomashina ko'rinasi 122 so'ng Lux konditsioner. Xo'p, old orqa pechatmaki? Ha, pechat. Usitlarni gapirmay qo'ri, pechat o'rtoqlar va bu tomon ko'rinish pechat. Xudo xohlasa, yurish turish ekan, motorlar suv, hadvoy korobka. Gazlar o'rnatilgan, konditsionerlar ishlayotgan. Gap yo'q, balon qismining ko'rinishi, ichki holat biroq qiringlar. Ling-long, aha. Yaxshi. Tomon ko'rinishi. Dinonim qilingan, polif tashlangan. Prostoydan luks qilingan ekan salmi? Ko'tarib tushirishlar upravleniye. Bu tomon ko'rinish holatlari va bu holat ko'rinish stokalar. Generalni beraveramiz dedingiz aka? Generalni beraveramiz. Aksion nomi 120 000. Aksion nomi. Ko'ringlar, magnetofon, tarpedan ust qismi, bu tomon, orqa tomon sijen chexol, patologlar. Yurish turish uchun javob deyapti. Pulini ham tiniq qilib bersangiz kerak. Pulini ham berib oling. Gap yo'q. Agar avtomashinani mana orqa tomondan ko'rinishi. Ko'rasizlar, polnosti go'shtlari. Zapas balon. Bor, damgrad kluch. Oy, pollari ham xudo xolasa shunga, bu tomon gaz balon. Ku ham choklarini ham yaxshilab ko'rsatib qo'y degan akaxonlarga. Bu tomon ko'rinish holatlari yaxshi. Nech pul deyapmiz akam? 5000 deb beraman. Variantini gaplashaylik. Variant yo'q, naqd. Faqat naqdkami? Krasovkadan, go'zaldan kiyib olsam. Endi o'zim ham go'zalmadim. Bor, barter nima deb qo'y aka? Barter saatda yo'q, pul o'zining tomon. Faqat pul. Oxiri 5000 mi? 5000 deb beraman. Telefon qilsin, maslahat qilib ko'raylik. Telefon qilish bo'lsa. Nomeringizni aytib qo'ying. 170-99. Aha. 170. Aha. 11-15. 11-15. 1000 dollar charjdan yaqib bersangiz kerak 25 kunga mol qo'yini sotguncha. Yo, 25 kunga emas, 5 kun, 1 haftaga. 1 haftaga uzoq o'rtoqlar arzonasini qilib beraman deb. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Akalar 2001-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1177 nomeri ostida. Tonirovkaga ruxsat bormi? Tonirovkaga ruxsat bor akalar. Kraskasi qanaqa buni? Polni asvijit. Qanaqa kaltagi bormi yo'qmi? Ustida xolosmi faqat? Bo'ldi, gap yo'q. 1 yilga xudo xolasa tonirovkaga ruxsatlari bor o'rtoqlar. Modellarini ko'rib turibsizlar avtomashinaning holatini. Go'zal darajada. Ko'ringlarchi avto holat avtomashinaning ko'rinishi 177. Generalni beramizmi? Liboy viloyatga balon ichki holat parokigan ko'rinishi. Yaxshi akalar, qani salonlari linonim qilingan, polik tashlangan, luks avshipka ko'tarib turuvchi upravleniye va bu tomon ko'rinish holatlari stokalari va bu tomon ko'rinish stokalarini ham ko'rib qo'yaverasizlar aka. Yaxshi, aha, Pioneer bu tomon ko'rinishlari tabloni qaranglar. Go'zal qilib qo'yibdi buni. Probegi qancha buni? Bo'ldi, bo'ldi akalar. Mana sizlarga holati, sijiniya, orqa tomon sijiniya, patolog qismining holati ko'rasizlar. Samfelda eshitdinglar. Konditsionerlar ishlaydi aka. Pechkalarga ham javob. Bo'ldi. Gap yo'q, ko'ringlar akalar. Texnik holat qanaqa? Motor rasod, hadvoy korobka. Mana akalar, Sons, konditsioner, Lux, Atlant, podramiklarning ko'rinishi akalar. Xo'p, ko'pchilik usitrani so'raydi ko'ringlar akalar. Mana bu holat ko'rinish usitrlari va gazlar o'rnatilgan reduktorlarning holati. Haqiqiy Nexia 1 ishqivozlariga ko'zatuvrasi avtomashinani. Xo'p. Qani? Ko'ringlarchi? Bu tomon ko'rinishi gaz balon akalar. Zapas balon, damgrad kluchlar va pollarini ko'rasizlar holatini. Aha. Ha, bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi ekan. Bu holatlar ham chiroyli. Nech pul deyapsizlar aka buni? 3500 kamini qilib beramiz. Variantini gaplashamizmi? Qancha? 18 million. 18 million kreditini
O'zi yopfasachi. Ya undan tashqarimi? 3.5 kami bor. Ustiga pensiya krediti bor buni. Eshitdinglar akalar, ustida yana krediti bor ekan. Kamaytirib berasizmi? 3 tipasta naqsan eman deganga bitami? Bitmaydimi? 3 tipastami? Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93. Aha. Horizon 12. Kredit qaysi bank necha oyga? Kartona. 23 oyga to'lovrasizlar akalar. Bo'ldi, gap yo'q. Nomeringizni aytib qo'ydingizmi aka? Bozoringiz bersin. Agar telefon qilinglar, tayyor banki bordan juda ko'pchilik so'rayotgandi. Ha, 4 ming kam bor, Pilis bankini o'zlar to'lovrasizlar. Bu umrga aksion 177 yetdi. Nexia 1 ishqibozlari, ko'ringlarchi 2003 yilgi Stalno setdagi Nexia 1. Avtomashinaning holati, aka kraskasi qanaqa buni? Kapot 10 kilo. Kapotda 10 kilodan, aha. Qayerda yana? Shu qilgan joyi, shu xolos. Oldi, orqa pechatmi qanaqa? Butun. Butun, xudo xolasa. Tiqir degan joy yo'q. Puli ham yangi. Gap yo'q, pulini oxirida gapirasiz, bo'lmasa qizig'i qolmay qoladi. Ko'rinchaka bir motor holatlari, xadavoy, korobka, rasxodlar. Motorda rasxod yo'q, korobka zo'r xudo xolasa. Korobka zo'r. Bu tomon ko'rinish patronliklari, bu holatlarning ko'rinishi, reduktorlar akalar, xudo xohlasa, oldorqa pechata aka. Yaxshi zo'r. Yaxshi zo'r. Qayerdagi mashina? Voy, uzr. Generalni beramizmi? Beriladi. Variantga ching. Yo'q, okay, variant ichi. Bo'ldi. Balon qismining ko'rinishi, ichki holat, parokilar, chuvamani mashinasi ekan o'rtoqlar, xudo xolos ekan, generalni beraman. Aka, bezovta qilaman sizni ham. Xo'p, linonim qilingan polik tashlangan, hafshibka ko'tarib chirguch upravleniya, bu tomon ko'rinish holatlari va bu holat ko'rinish stoykalari, unda xohlasa yaxshigina keladi. Sizning chexol, magnitofon, torpedaning ustki qismi, orqa tomon sideniya, patolog qismining holati yaxshi. Ko'ringlarchi, holatini akalar. Bu tomon ko'rinish holatlari chiqib tushgan joylari va bu tomon ko'rinish kuzovlar. Xo'p, qani bosing chokam. Orqa tomon gaz balon, zapas balon, aptechka va ko'rinish choklari orqa tomondan. Bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi ekanlar. Pol qismlarini ukam ko'rsatadiganlarga, mana sizlarga. Aka, o'zingizlar minib yurgan mashinami bu? Ha, o'zimiz dehqonchilik. Yurishtirishiga javob, ha? Do'stlar. O'zingizga o'xshagan akalar sekin qaytyapti kuzda. Arzonroq beramizmi? Nech pul deyapsiz buni aka? 3000 kamini qilib beramiz. Naqshtir sanaganga 2000 ga ketdimi? Babratski. Bo'lmaydimi? Variant gaplashamizmi? Yo'q, variant yo'q. Naqd iloji bo'lsa. O'zimizni pul yengiroq shuncha. Anjonliklar ham so'rayapti, ko'pchilik. Mana 1000 dollarcha, bir 800 dollarcha pulim bor aka. Uzog'i 3 oyda 2 ta o'g'lim Rossiyada yuribdi. 500 dollardan jo'natganda ham 3 oyda 3000 dollar naqd bor. Shunaqa gaplashaylik degan akalar bermaylikmi? Shu aka, hozir naqd kerak bo'lsa. Faqat naqd kerakmi? Bo'ldi. Necha pulda bozor bermaganingiz? Biz aka 2600 ga bemorlik. Oz qoldimi? Oz qoldimi? Nomeringizni aytib qo'ying aka. Aka 94. Aha. 689. 7080. Aloqaga chiqinglar hurmatli vatandoshlar. Chiroyli qilib beraman deyapti, pul zarur. Arzon. Bozoringiz bersin ekan. Sog' bo'ling. Yopmay qo'ring, yopmay qo'ring. 2008-yil ishlab chiqarilgan Sons konditsioner luksmi, salon qanaqa? Sons luks konditsioner. Ko'rasizlar avtomashinaning holatini. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi toza. Aha. Hamma yo'radmi? Hamma yo'radmi? Kelgan netgan joyi yo'q. Bo'ldi. Ulab olaveramizmi? Oldi orqa pechatmi? U ham olaveramiz. Bo'lim, kutmaying, g'ubori yo'q. Qo'ysiz. Chirgan yo'q. Bo'ldi, hozir ko'ramiz-da. Aka, qancha yurgan? 425 000. Motor rasxod, xadavoy, korobka? Konditsioner, bu tomon ko'rinish holatlari. Xolos ukam, hamma yo'q yaxshi deyapti. Avtol rasxod yo'q, gaz ajratilgan. Bu tomon ko'rinish patronlari ham yaxshi. Sitra ham radnoy o'ziniki. Yo'q, hamma yo'q. Demagan. Hali bitta chiziq ham tushgan yo'q, bilyapsiz. Eshitdinglarmi akalar? Mana ko'rinlarchi holatini. Qayerdagi mashina? Balon qismlari, ichki holat parokiya. Generalni beramiz. Ha, o'zimiz nomimizda generalni beramiz. Muammo bo'lmaydi. Salonlar. Linonim qilingan polik tashlangan, hafshibka ko'tarib chirguch upravleniya. Bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi ekan va bu tomon ko'rinish stoykalari ham chiroyli. Ko'ringlar holatini. Sizning chexol, magnitofon radnoy, torpedaning qismi, orqa tomon sideniya, patolog qismlarining holati chiroyli. Ukam xudo xohlasa chiroyli qilib beraman. Bexijolat telefon qilishaversin demoqda akamiz. Chiqib tushish joylari va orqa tomondan ko'rinishlari ham yaxshi. Bu tomon ko'rinish choklari yaxshi, zapas balon pollar. Yaxshi. Xo'p, yaxshi. Gaz balonlar aka. Temir gaz. Aka,
Bir özge o'xshagan minarmanga necha pul qilib beramiz endi buni? 5 kamini bor, kamini qilib beramiz. 5000 kamini qilib beramiz. Variantga gaplashamizmi? Bankdan pul bersa-chi, shart o'zining nomiga o'tkazib. Bunga bo'laveradi. Bularga bir bersa kerak, bir 30 milliongacha. Bir 2000 pulingizlar bo'lsa o'rtoqlar, demak murojaat qilaverasiz. Sababi shunday, bankdan olib berishingiz mumkin. Bir turlarga bitib qolamishdir sanaganga. Moshina to'q etmaydi, ha? Dollarga bitib qolamishdir sanaganga. Yo'q, tutib bosib qilyapsiz. Nech pul qildi bozor? 40 ming shayapti ana, foydalanish. Nomeringizni aytib qo'ying. 92 782 782 3102. Aloqaga chiqasizlar hurmatli vatandoshlar, eshitdinglar nech pulga bermaganini. Bo'ldiga bozoringiz bersin. 2007-yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoq. Kraskasi probegi bor. Eshik krilalarda bor. Oldi orqa pechatmi aka? Kaltagi yo'q mashina. Xudo xolasa kaltagi yo'q, oldi orqa pechat akalar, ko'ringlar holatini. Balon qismidagi ko'rinish holatlari, ichki holat paroqlar. Akalar ko'ringlarchi, gile. Aha. Xo'p, linonam qilingan, polik tashlangan, afshibka ko'tarib chirguchi upravleniya. Bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshigina holatda. Sinchi xol, magnitofon, torpedanovskiy qismi 190 ming ko'rsatmoqda, probegi. Yo'q, qatib qolganmi? Bo'ldi aka, yaxshi. Orqa tomon patlovlar. Generalni beramizmi aka? 300 bo'ladi. Faqat 300 olish kerak mashina. Oltin ko'ldi mashinasi ekan. Texnik holati, motorda rasvod, xadavoy, korobka. Hamma yo'lga javob aka. Ani akalar ko'rilarchi, sons, bu tomon reduktorlari, padramitlarning ko'rinish, addons akani o'zi. Aka, ko'rasizlar holati. Xo'p, usitlari qanaqa aka? Bir qator ko'rib ko'rasizlar akalar, bu tomonlari ham. Yaxshi, usitirlar qilingan ekan. Bizlar aloqaga chiqaveringlar. Xo'p, yaxshi. Avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinish gaz balon, bu tomon ko'rinish choklari yaxshi, bu holat ko'rinish choklari ham chiroyli. Zapas balon, ko'rinish pollari ham yaxshigina holatda. Ko'ringlar o'zingizlar. Variantga gaplashamizmi aka? Faqat naqdkami? Nech pul deyapsiz buni? 4500 kamini qilib beramiz. Mashinani almashtirsak-chi, barter qilib. 35 ta naqd pulim bor desa-chi. Ishtirsan emay. Tepasigami? Nech pul ko'rdi bozor? Yo'q, endi. Endimi? Bo'ldi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 90. Aha. 430. 4590. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Bir qarich. Kraskasi karningizda bir qarich 2015 131 ming yurgan hurmatli vatandoshlar. Ko'rasizlar, xudo xohlasa ukam deyapti, pashti mashina toza deyapti. Ko'ringlar mana nomerlari ham aksionni. Aka, dokumentini qanaqa bitkizib beramiz? Xohlasa generalni, xohlasa o'tkizib olaveradi o'rtoqlar. Ko'ringlar, Dons Lux konditsioneri. Dons Lux konditsioneri, xudo xohlasa usitlar radnoy, radiatorlar aka, pechkalar ishlaydi. Hamma yo'q, xudo xohlasa, mana ko'rlarchi holatini. Reduktorlari tamom ko'rinish. Motor savotmi aka? Behijo holatda. Qayerda kiydi mashina? Balon qismi, ichki holat, paroqlar, kalpaklar. Nima eshitganda uxlab qolaman? Yo'q. Bu tomon ko'rinish holatlarini ko'ringlarchi. Aha. Linonim qilingan poligini tashlab olamiz akalar. Sidinya chexol, ko'rasizlar, afshibka ko'tarib chirishlar, upravleniya. Mana bu tomon ko'rinishlar. Kam ora-orada pastki qismlarini ham ko'rsatib qo'ydigan akaxonlarga ko'rasizlar mana. Pastki qismlarini akalar, o'sha gap. Xo'p, radnoy magnitofon, torpeda, orqa tomon sidinya, patologlari yaxshi. Xo'p, hamma yo'g'iga javob ekam deyapti. Mashina ideal holatda. Mana ko'rasizlar. Bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi ekan. Aha. 171. Gaz balon, zapas balon, damkrat kluch, pol qismining ko'rinish holatlari ham yaxshi ekan. Ko'rasizlar. Va bu tomon ko'rinishlari. Boshqa viloyat so'rasam, generalni beraveramiz. Ha. Bo'ldi. Mo Jizzax, Qashqadaryolardan ko'pchilik so'rayapti. Akalar, mana Nexia ishqibozlari Liboy joyga beraveramiz generalni deya. Nech pul deyapsiz buni? 7 dan o'tib beramiz deya. 7 dan o'tib beramiz. Varianti nima deb qo'yaki? Variant yo'q. Variant yo'qmi? Mashinaga barterchi. Mashinaga barter bor. Holatiga qarab, Devo mashinalariga farqi yo'q. Matiz Spark. Ha, Matiz Spark. Bo'ldi. Tikosi bo'llarchi. Yo, tikosi bo'ldi, tikosi. Bo'ldi, gap yo'q. Aloqaga chiqinglar akalar. Bankdan pul bersa bo'lavursa kerak. Bankdan ham kelishamiz. Beraman bir 40 million menga. Bersa kerak. 35 qana berar. 35 40. Bermaydimi? 30 million beraman. Akalar 30 million bo'lsa, g'ida bir 3.5 yoki 40 million cha pullar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz,
bo'laveradigan. Eng qizig'i o'sha 35 yoki 30 million deyim, 2 yilgacha olishlar mumkin. Aka, aka, nech pulga bermadingiz endi buni? Bermaganingiz. Uyda 64 ga beraman. Bermaysiz. Nechib yurgan uka bu? 138. Oz qoldi ma'a. Ha, nomeringizni aytib qo'ying aka. 7000. Bo'l. Arzani qilib beramiz 1000 dollar. 10 kunga emas. Ha, 10 kunga, 10 kunga o'sa qilib beramiz. Bo'ldi. Aloqaga chiqib ko'rasizlar aka. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Xo'p.